Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmad Jonov kanal tomosha qilyapsizlar. Agar kanalda birinchi bo'lsanglar, bu kanalim shunaqa kaptar sotishlar bilan shug'ullanadi. Asosan kaptar haqida. Kanalga podpiska bosinglar, albatta videomga bittadan klass bosib qo'yinglar. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, shu kaptarlar shu nomerga aloqa chiqasizlar. Telegramda kanalimizga o'tmaganlar bo'lsa o'tib qo'yinglar. Telegramda ham kanalimiz bor. Kaptarlar nari uchadi ekan, modasi uchirilmagan ekan. Sovchilar bo'lishini 850 ming so'mga beraman deyapti. Kam yo'q deyapti, lekin hali bo'ladigan dangalni aytinglar deganlar uchun dangalni aytyapti. O'zbekda boshda ko'rgan oqlaringlar ham sotiladi. Bular jup, qora sovch, oldi qoralar endi. Andijon oltin ko'lda kaptarlar. Agar qiziqsanglar gaplashib kelishib olsanglar bo'laveradi. Mana mana shu ikkalasi. Video shoshilmay ko'ringlar. Hammasini tushuntirib aytaman. Endi buni ozcha ma'lumot ham yo'q ekan, o'zi shu nar uchadi, modasini tushirilmagan dedi. Umr rasmi yo'qdir, lekin menda rasmni egasidan so'rab olasizlar agar yaqinroq kerak bo'lsa. Bu ikkalasi jup. Modasi 5 jubi o'zi nari qo'shdi. Bularda 500 ming so'm deyapti. Ikkalasi o'ynab uchadi. Moda o'ta qattiq o'ynaydi deyapti. Qanoti bor, lekin bu bolada valer deyuribdi. Agar qiziqsanglar olinglar, olib borib turinglar. Inshaalloh aytganidek qachqada, agar aytganidek chiqmasa deyapti, kaptarlar qaytib olaman deyapti. Yana bir qadar dagovorni anaqa qilib gaplashib borib ko'rib uyni olib kelsanglar bo'laveradi. Agar qiziqsanglar olib baqib uchiringlar. Videoga klass bosib qo'yinglar abzatni. Sizlardan so'rayman narsamiz shu. Sog' bo'lasizlar, ro'zalar bilan charchamanglar.